Ey, hammaga salom. Yana men Azizboy. Bugun sizlarga judayam yomon xabarim bor. Endi YouTube kanalimda qatnashmaydi. Agar 45 ta obunachi yig'ilmasa, Ixe qatnashmas ekan. Voy, salom Jiti. Salom, qalaysan, Azizboy? Ha, yaxshimisan, Jiti? Nega xafasan? YouTube kanalimda 45 ta obunachi bo'lsa, Ixe qatnashmas ekan, YouTube kanalimda video olmas ekan. Yomon bo'pti-yu. Obunachilar 45 ta qilib beringlar shuni. Ixe qatnashsin. Eshitdilar, obunachilar, 45 ta qilib beringlar, iltimos sizlardan. Ixasi zerikarli bo'lib qolyapti Minecraft. To'g'ri aytasan, meni oldin Ixasiz zerikyapman hozir. Ixa tezroq kelsa yaxshi edi. 45 ta obunachi qilib beringlar. 45 ta obunachi qilib beringlar. Voy, salom Jitil. Salom, qalaysan, Azizboy? Yaxshi, rahmat. Ixa endi 45 ta obunachi bo'lsa qatnashmaydimi? Ha. 2 ta obunachi qilib bersa yaxshi bo'lardi. To'g'ri aytasan. Xayr, endi nima desak bo'larkan? Ha, to'g'ri. Ixa qatnashish uchun endi 45 ta obunachi kerak-da. To'g'ri aytasan. Obunachilar 45 ta qilib beringlar shuni. Bo'ldi, obunachilar, sizlarga ishonib gapiryapsiz, qilib beringlar. Judayam yomon bo'ldi-da. Bugun judayam zerikdim. Ixa nahotki YouTube kanalimizda qatnashmasa? Do'stlar, 2 ta obunachi qilib beringlar. Xayr. Ixasiz babi video zerikarli bo'ladi.